Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Aktyor Aziz Rametov koronavirusga chalindi. Aziz Rametov o'zining Instagram sahifasida noxush xabarni e'lon qildi. Assalomu alaykum azizlar. Karantin qoidalariga rioya qiling. Iltimos, ko'chaga niqobsiz qadam bosmang, dedi Aziz Rametov. Hozirgi kunda O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar soni ko'paymoqda. Bunga javoban 28 iyundan karantin choralari kuchaytirildi.